Ha, aksesuarlarını kozge tanlagan mısınız yok aksesuarlar için koz tanlagan mısınız? Soch turmay gedi, madli prichoska gedi. Mayli. Milena'nı bana bunday Hollywood obrazı da korşumuz başkattan. Siz hakkınızda hiç kim bilmeyen bir arba fakt neydi versiniz? O zaman bilmeyim. Bilasız. Tek alındı. Rekke basıyor musunuz? Dikkat kamera motor. Gettik. Kızlar şaşılmayın. Aval yigitlerimiz tayyorlanıp olsun. Şimdi kolumu kanaka koysam bana bırak. Ha? Kolumu kanaka, mamla kıldım. Mamla kıldım. Mamla kıldım. Ana endi boshlasak ham bo'ladi. Bollywood yangiliklari bilan tanishtiruvchi Olimxon birinchi marta hech salomlashishga biroz qiynaldi. Bollywood aprosi tak xabara kesatxa xamem vesim. Bollywood aprosi tak Bollywood ap Bollywood ap Bollywood. Bolaning gaplarini diqqat bilan tinglasangiz, u aslida o'zbekcha so'z aytayotganini eshitasiz. Super agent, super agent. Super agent, super agent. Super agent o'zbekcha gapmi? Ba'zida birgina so'zni unutish yoki o'zgartirish butun bir matn ma'nosini o'zgartirib yuborishi mumkin. Inson salomatligiga ta'siri borasida qadar izlanishlar olib borishdi. Qator ekan o'zim. Qadarimman. Ketdi. Tongi badan tarbiya haqida juda ham ko'p yaxshi gaplar eshitdim. Do'stlarga yordam berish uchun, hatto o'qituvchilarga yordam berish uchun ham. Azdimni nazarda tutqan. Sen mimikalarim o'zimga yoqmayotgan. Voy, siz ko'zingiz ta'sir qildimang. Shap tomog'imdan bir narsa bo'g'di-yu. So'zlarda adashmaslik uchun avval nutq mashqlarini qilish kerak. Saralash bosqichlari haqida batafsil ma'lum. Qaytgancha, lekin bu har doim ham yordam bermaydi. Kichkintoylar bir ishni qilmay turib, qo'lidan kelmasa kerak, deyish noto'g'ri. Kinolife qiynaladi, deyman. Bo'lmasam. Men kinolifeda deyman, bahor mavsumi. Bahor mavsumi. Qani qaytarchi, bahor mavsumi. Bahor mavsumi. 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 Kep, mana. Bahor mavsumi. Kinolifeda. Kinolifeda. Xo'p, eto. Mayli, kinolifeda deyman, men bahor mavsumi deyman, xo'p? Qara, ketdi. Kino Life'da bahor mavsumi. Koko. Ana, hamisha yuzidan kulgu aramaydigan Alisher Fayz ham tayyor. Boshlaydi. Boshlayvering. Qiynalasiz-da deganimizga qaramay so'zlarini yana qaytadan boshladilar. Ko'nglim to'yga ketaman-da, xato o'qsam ham. Ob-havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, hamisha amal qilishimiz kerak bo'lgan oltin qoidalar ma'lum. Ухты, сіз мүшік, сіз итмас. Тәне нышам ба? Стоп, стоп. Ой, бітті, бітті гәпір, оңды күләміз, шынақамыз. Ана шынақа, дастур тайор бұргүнге қадар талашамыз, тортышамыз, адышамыз, лекен сізге ең яқсын ұлашамыз. Там бердім. Чекіндім, болды.